Assalomu alaykum do'stlar. Binasus kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yana bir bora Luzchet o'yinini birgalikda o'ynaymiz do'stlar. Bugungi maqsadimiz Luzchet o'yinidan kattaroq koeffitsiyentlarni ushlash bo'ladi. Ya'ni 10 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan koeffitsiyentlarni ushlashga harakat qilamiz do'stlar. Ya'ni biz hozirda 10 000 10 000dan ikki xil stavka qilib qo'yganmiz do'stlar. Ikkitasiga ham hozir stavka qilamiz do'stlar. Agar oramizda yangilar bo'lsa, ro'yxatdan o'tish chog'ingizda promokod Traver 01 orqali ro'yxatdan o'tsangiz, sizga birinchi depozitingizga 500% bonus beriladi do'stlar. Va bu Luzchet o'yinidagi barcha ma'lumotlar va signallarni bizning Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin do'stlar. Kelinglar, yana videoni davom ettiramiz. Maqsadga o'tamiz. O'yinni boshladik. Azim bilan tarixga nazar soladigan bo'lsak, demak, 1.85 koeffitsiyentlardan qaytmoqdan stavka qilinamiz. Keyingisiga stavka qilamiz do'stlar bilan. Stavka qildik do'stlar. Maqsadimiz 10 koeffitsiyentdan yuqori bo'lgan stavkalarni ushlash bo'ladi do'stlar. Mana uchib ketdi. Yo'q. Yana bir marta stavka qilamiz. To'g'ri, 3 koeffitsient ham yomon emas, lekin kattaroq koeffitsient. 3 kere chiqib ketish kerak o'yinda. Bu risk o'yinda tafakkurchilikka asoslangan o'yin. Ba'zi yutamiz, ba'zi yutqazamiz. Shuning uchun katta koeffitsient ushlash kerak, chiqib ketish kerak. Agarda katta summada o'ynaydigan bo'lsangiz, bu haqida ham video rolik chiqarganman, uni kanalimdan topishingiz mumkin do'stlar. Yana bir bora 3 koeffitsientdan o'tmadi. Kesit git formada Luzchet stavka. Onu topuşalım dostlar, çünkü yakın galiba. Qaraydigan bo'lsak, hali 10 koeffitsient chiqmagan bo'lsa, chunki yaqin. Qani yana ozgina. Yo'q, yana yetib bormadik do'stlar, yana ozgina pul qo'shamiz va yana stavka qilamiz do'stlar. Pul qo'shishimiz sababi o'sha minuslardan chiqish uchun o'sha pul qo'shaman do'stlar, yana stavkani o'sha narxi oshish uchun. Anchadan beri bo'lmagan chiqishi kerak. Biz o'tgan istoriyaga qaranglar do'stlar, istoriyaga qarab o'ynashlar so'rab qolamiz. Qani. Yana ozgina. Mana do'stlar, 10 koeffitsientni ushladik, daj 12 koeffitsientni ham ushladik do'stlar. To'g'ri, 3-4 marta yutqazdik, lekin ammo yutqa chiqib oldik. Shunday qilib siz ham agon orqali ozgina summa qo'shib chiqib borsangiz bo'l, albatta istoriyaga qaranglar do'stlar, 25 koeffitsient uchib bor, demak bundan keyin uji pul tutmaslik aniq. O'sha 4 ta o'yinni o'tkazish kerak va yana stavka qilish kerak do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar, mana shunday o'ynashingiz mumkin.